Akula konfirmasyondan sonra devam etadi. Rosa jonga tegdi bular. Ey gapirmay. Hamma rayonla bo'ldi? Ha, Shayxon Tohir bo'ldi. Sergeli bo'ldi. Bitta Chilonzor qoldi. Ana shu oxirgisi. Bo'ldi. Shundan keyin qutulamiz. Qutulamiz. Bitta choydan qo'y. Choymi? Ey jonga tegdi. Ey. Charchagan bo'lsangiz, mang, bir piyola choy iching. Bering o'zim kovlayman. Aniq hamma tumanlar bo'ldimi? Aytdim-ku, Shayxon Tohir bo'ldi, Mirzo Ulug'bek bo'ldi. Chilonzor oxirgisi. Chilonzor oxirgisi. Shuni ham qilsak bo'ldi. Charchadi odam. Hormaylar, hormaylar. Bor bo'ling, bor bo'ling, charchamayapsizlarmi? A bu 2 kundan beri kuzataman. Yo'lni o'rtasini kavlab, xabar maqsad bormi sizlarda? Nima uchun kavlayapsizlar? Bor maqsad, maqsad bor. Kalta paypoqlarni ko'mayapmiz mana shu yerga. Xolmurod. Qani bu yoqqa kel. Yo, to'xta. Yo, to'xta. Ushla, qo'y o'rma. Turmaylar akam. Turmaylar akam. Uchir, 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 yesh dedim. Yeshursin ham. O, opoqini qiy yana. Yesh dedim. Yech. Mana shu kalta paypoqlarni kun bo'lgandan keyin, aha, kalta yubkalarni ko'mishni boshlaymiz. Zo'r fikr.